Oyijon, biz keldik. Voy, jannatim qaynonam, biz keldik. Oyijon. Voy, bolalarim kelishdi. Voy. Oyijon. Assalomu alaykum, jannatim qaynonam. Jannatim kuyovim, marhamat. Yaxshi keldingizmi? Qizim xizmatingizni cho'p qilyaptimi? Xafa qilmayaptimi sizni? Ha, chidasa bo'ladi, oyijon, chidasa bo'ladi. Mayli, bugun o'zim bir gaplashib qo'yaman. Yugurib yugurib xizmatingizni qiladi. Oyijonim o'zim. Jannatim qaynonam, qara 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 kelyapman. Shunda men yetimmanmi? Asrab olgansiz mani? Qani, kuyovimga nima oldim? Mana, mana. Voy oyi, menga ham nimadir olmadingizmi? Chunki seni sarpayni cho'tka qilib qo'yganman. O'shani yuvib yuvib kiyasan. Ha. Oyi, nimaga har doim o'shanga sovg'a beraverasiz? Namcha shu arzonda kuyovingizni yaxshi ko'rasiz? Nima, manchi, men birovni bolasimanmi? Chunki o'sha arzonda kuyovim meni sendan qutqargan.